O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 29-noyabrdagi O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasini tasdiqlash va uni amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni talablari asosida Samarqand shahri hududida jamoatchilik xavfsizligini saqlash, jinoyat va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish hamda fuqarolarning shaxsiy xavfsizligini ta'minlash maqsadida profilaktika inspektorlari va ularning yordamchilari, post patrul xizmati, Milliy gvardiya, yo'l harakat xavfsizligi hamda xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi Kinologiya xizmati xodimlari, Qalqon guruhi vakillari ishtirokida kengaytirilgan qo'shma xizmat oldi yo'riqnomasi o'tkazildi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 19-yanvardagi mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan tashkil topgan profilaktika inspektorlari va yoshlar yetakchisiga ko'maklashuvchi Qalqon guruhi tashkil etilgan edi. Samarqand shahrining Ko'ksaroy maydonida bo'lib o'tgan tadbirda Prezident administratsiyasi vakili, Ichki ishlar boshqarmasi rahbari va sohaviy rahbarlar ishtirok etdi. Xizmat oldi yo'riqnomasida Samarqand shahar hududida jamoat xavfsizligini ta'minlash, jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish borasida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar va vazifalar belgilab olindi. Samarqand shahrining mahalliy va chet ellik sayyohlari tashrif buyuradigan jamoat joylari, avto va piyoda yo'llari, shahar ko'chalaridagi transport vositalarining qatnovi, huquqbuzarlikni oldini olish kabi masalalar hamkorlikda tashkil etilgan guruh tomonidan sinchkovlik bilan tekshiruvlar o'tkazildi. Voyaga yetmaganlar tungi vaqtlarda ko'ngilochar joylar, bar, restoran, internet klublarda bemaqsad yurishlarni oldini olishga alohida e'tibor qaratilib, 3 nafar voyaga yetmagan fuqarolar aniqlandi. Mazkur sohaga oid reyd tadbirlari davom etmoqda. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.